botil yo'l bilan yeydigan amallardan harom qilingan amallardan bittasi shuki birovdan qarz ololib o'sha qarzni to'lashga imkoniyati bo'la turib cho'zib yurish o'zingiz qiynalgansiz qiynalgan paytingizda borib boshingizni egib yalinib yolvorib qarz so'ragansiz endi ishingiz bitgandan keyin qo'lingizda mol bo'la turib birovni haqqini cho'zib yurasiz kerak bo'lsa yeb ketasiz hozir shunaqa noinsoflar ham bor ekan birovdan qarz olib besh o'n yil bo'lib ketgan egasi so'rab kelsa agar yana bir marta so'rab kelsang shikoyat qilib sudga beraman sani deyaptitag'ilh alloh shu kuyga solib qo'ymasin bizlarni ham hammamizni moli dunyo shunday narsa bo'larkanda o'zi uni niyati buzuqda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarkipayg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki kim birovlarning moli dunyosini talofat yetkazishlikni istab olsa alloh subhana va taolo unga ham talofat yetkazadi agar ado etishlikni niyat qilib olsa alloh taolo uni ado etishida yordamchi bo'ladi deganlar mana ko'p solih insonlar qarz olgan aytishadiki qori aka shu qarz olgan edik niyat ado etish edi o'zimiz o'ylamagan vaqtda qarzimizni to'lab yubordik deyishadi haqiqatdan olloh nusratchi bo'ladi alloh taolo o'zi yordam beradi lekin niyati buzuq bo'lsa alloh taolo shu mol dunyosini talofatga uchratib qo'yadi